Assalomu alaykum. O'zbekiston mustaqil davlat bo'lganiga 33 yil to'libdi. Har bir millat rivojlanish uchun oyoqqa turib, dunyo bilan bo'ylashish uchun mustaqil bo'lishni istaydi. Buning uchun u qon to'kadi, jang qiladi, ustiga kelib mamlakatni ishg'ol qilib olgan bosqinchini ustidan iqtib tashlaydi. O'rta Osiyo davlatlari O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston va Turkmaniston 91 yilning kuzidan boshlab birin-ketin o'zlarini mustaqil deb e'lon qilishdi. Chunki ularni birlashtirgan Sovet Ittifoqi degan imperiya parchalanib ketgandi. Aslida O'zbekiston mustaqillik deklaratsiyasi 1990 yilning 20-iyunida e'lon qilingan. Oradan 1 yil o'tib, 1991 yilning 31 avgust kuni O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligi asoslari to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Mana shu voqealarga ham 33 yil to'libdi. Bu oz vaqt emas. 91 yilda tug'ilgan go'dak bugun 33 yoshli barkamol bir inson bo'lib yetishdi. Men bugun O'zbekiston mustaqil bo'lib nimalarga erishdi, nimalarga erishmadi degan mavzuda gapirmoqchi emasman. Zero bu savolning javobini bugun barcha o'zbekistonliklar yaxshi bilishadi. Katta yu kichik, yosh u qari. Mustaqillik ortidan kelgan o'zgarishlar O'zbekistonni o'sha kontrastlar mamlakatiga aylantirdi. Mamlakat aholisini ikki qirg'oqqa ayirib tashladi. Bir qirg'oqda yashayotganlar boylik va hashamat ichida. Ular mustaqillikni barcha ne'matlaridan bahramand bo'lib, rohat, farog'atda yashab kelishmoqda. Davlat qonunlari, konstitutsiya va davlat xizmatlari ular uchun beminnat ishlaydi. Afsuski, ikkinchi qirg'oqda yashayotganlarning ahvollari yaxshi emas. Ular ertadan kechgacha mehnat qilishadi. Ish topolmaganlari uzoq o'lkalarga borib, hayotini xavf ostiga qo'yib, oilasi uchun pul ishlaydi. Bu qirg'oqda gaz va ichimlik suvi yetishmaydi. Elektr esa bir oyga 200 kilovatt limit bilan beriladi. Tibbiyot va ta'lim pullik. Bu qirg'oqda yashayotgan baxtiqarolar o'zlarini haq huquqlari uchun kurashisha olmaydi. Nega mamlakatni bitta konstitutsiyasi faqat tanlanganlar uchun ishlaydi deyolganlarga shu abonchi xotinlar hujumiga yoki militsiyaning zug'umiga uchraydi ular. Nega meni uyimda svet yo'q? Nega kasal bolamni davolata olmayman? Nega qishda uyimda gaz yo'q? Nega maktablarda ta'lim sifatli emas kabi ularning haqli savollariga davlat hech qachon javob bermaydi. Savol berganlar, javob qidirganlar bu qirg'oqda hukumatning qora ro'yxatiga tushadi. Boylar qirg'oqda yashayotganlarning esa har bir kuni bayram, u yer turli tantanalar, davlatning hashamatli tadbirlari, rang-barang shoular tez-tez o'tkaziladi u yerda. Kambag'allar qirg'oqda yashayotganlar ularga qarab iltimos, hech bo'lmasa shu bitta festivalni kamroq o'tkazing, maktablarimiz ta'mirtalab, yo'llar asfalt qilinmagan, bolalarimiz to'yib ovqat yemayapti deb yolvorishadi. Hashamatli qirg'oqda yashaydigan madaniyat vaziri esa ularga qarab bezbetlarcha bizga bugun asfaltlangan yo'ldan ko'ra festivallar, shoular muhimroq deydi. Sizlar ko'p savol berasizlar, bizga maqom festivali qilyapsizlar, baxshi qilyapsizlar, hunarman nima u, kerakmi, kerak, undan ko'ra asfalt qilgan yaxshi emasmi degan millionta har xil fikrlar bor, lekin buni muammoni oldida kechirasiz, bitta ko'chaga asfalt qilgandan ko'ra bu hozir muhimroq, chunki inson madaniyatiga tahdid bosib kelyapti. Shuning uchun bunaqa festivallarga 3 milliard, 5 milliard ishlatish menimcha bu inson kelajagini asrab qolish uchun bu o'ta muhim. Mani nazarimda madaniyat vaziri sifatida bugun asfaltdan ham muhimroq, boshqa narsalardan ham o'ta muhim bo'lgan masala deb qarayman. Bir vaqtlar diniy ekstremizmda ayblanib qamalib chiqqan, keyinchalik madaniyat vaziriga aylanib, bu sohani korrupsiya o'chog'iga aylantirgan Otarchi o'zini bu gapini xos davrada emas, jurnalistlar qarshisida gapirdi. Darvoqe, ko'chalarni asfaltlash, maktab, bog'chalar qurish, ichimlik suvi, gaz hamda elektr ta'minoti bilan bog'liq harakatu xarajatlar butun dunyoda davlat tomonidan amalga oshiriladi. O'zbekistonda esa davlat o'zini bu majburiyatini lotereya o'yiniga aylantirib yuborgan. Kambag'allar qirg'og'ida yashayotgan aholi bolasi o'qiyotgan maktabni remont qildirish uchun open budget degan o'yinda qatnashishi kerak. Buning uchun hamma o'zini ishini tashlab, ovoz yig'ish uchun o'lib, tirilib harakat qiladi. Kerakli ovoz yig'a olgan mahalla, ko'cha yoki bir hudud byudjetdan ajratilgan mablag'ga ega bo'ladi. Men hozirgacha bu karuselni kim va nima uchun o'ylab topganiga tushunmayman.
Nega hukumat o'zi qilish kerak bo'lgan ishini xalqning yelkasiga yuklaydi? Nima uchun hukumat qurib berish kerak bo'lgan maktab uchun xalq ko'cha-ko'yda yurib ovoz yig'ish kerak? Bu savollarga mantiqli javob beradigan aqlli kalla menimcha bugun hukumatda yo'q. O'tgan 33 yilda O'zbekistonda hokimiyat xalqdan menimcha 33 kilometrga uzoqlashdi. Prezident vakili bo'lgan hokimlar mustaqillik yillarida o'z idoralarini temir panjaralar bilan o'rab olishdi. Odamlar mahalliy hokimiyatlar ijro organlariga emas, to'g'ridan-to'g'ri prezidentga murojaat qilishmoqda. Hurmatli prezident, maktabimiz chala qurildi. Aziz prezidentimiz, 6 oydan buyon oyligimizni ola olmaymiz. Janob prezident, sigirimi o'g'irlab ketishdi, uchastkoy qidirmayapti. Hurmatli Shavkat Miromonovich, firibgarlardan bizni qutqaring. Odamlar bitta tuman prokurori bilan hal bo'ladigan ishni prezidentga shikoyat qilib, murojaat qilib yozishadi. Bu holat davlat tizimi ishdan chiqqanini ko'rsatadi. Ijro hokimiyati shunchaki haromdan oylik maosh olib yotganini bildiradi. Eng yomoni shundaki, mamlakat prezidenti ham bu holatga indamay qarab turibdi. Kamiga xalq xizmatkoriga aylana olmagan amaldorlar va o'sha mulozimlarga orden va medallar tarqatyapti. Mustaqillik davrida korrupsiya, poraxo'rlik, nepotizm avj oldi. Banklarda aholining pullarini bemalol o'g'irlash, davlat byudjeti mablag'larini talon-taroj qilish kuchayib ketdi. 100 ming million dollar pora bilan qo'lga tushayotgan amaldorlar haqida xabarlar chiqyapti, lekin ularni jazo olgan haqida hech kim eshitmaydi. O'sha amaldorlarning ba'zilari bugun o'z ish joyida bemalol ishlayapti. Nepotizm kuchaydi. Nepotizm nima ekanini bilasiz. Bu o'sha korrupsiyaning eng xunuk ko'rinishlaridan biri, asosiy zanjirlardan biri. Nepotizm bu latincha nepos, urug' aymoq va nepotis, o'g'il, jiyan so'zlaridan tashkil topgan. Ya'ni nepotizm biror bir inson amaldor o'z oila a'zolarini boshqalarga nisbatan afzal ko'rishi va yaqinlari noloyiq bo'lsa ham ularga lavozim va ish berishidir. Agar siz xususiy biznes egasi bo'lsangiz, nepotizm so'zi jinoyat ma'nosini yo'qotadi. Jinoiy ma'nosini yo'qotadi. Chunki siz tabiiyki, birinchi navbatda o'z qarindoshlaringizni ish bilan ta'minlaysiz. Biroq davlat idorasi rahbari bo'la turib o'z qo'l ostingizga qarindoshingizni, amma tog'a yoki jiyaningizni qo'ya olmaysiz. Bu jinoyat hisoblanadi. Negativ dasturida har doim korrupsiya haqida gap ketar ekan, biz nepotizmni korrupsiyaning o'sha bir qanoti sifatida ko'rsatib kelganmiz. Masalan, prezident oilasiga quda anda tutunganlarni birovlarni biznesdan tortib olayotgani haqida zomillik reyderlar turkum ko'rsatuvlarimizda o'sha bir yilcha gapirdik. Kuni kechagi lavhamizda ham sohib omad barakasi klasteri haqida gapirar ekanmiz, uning ta'sischilaridan biri prezidentning qarindoshi ekanini aytdik. O'sha ko'rsatuvda men prezident qarindoshi ismini aytmadim, chunki lavhada uning ismi sharifi o'sha titrda ko'ringan. Aytaversam bo'lar ekan, chunki kimlardir Ulug'bek Ashur prezident qarindoshining nomini aytmaslik uchun o'sha qarindoshlardan katta pul olgan degan gaplarni tarqatibdi. Bu albatta tuhmat edi bizga nisbatan va mana marhamat, o'sha odamning ismi sharifi Mirziyoyev Abbos Asrorovich. Uning nomi o'sha kun titrda ko'ringani uchun men aytmagandim xolos. Bunday bema'ni gap so'zlarni oldini olish uchun sizga bugun yana shuni aytamanki, prezidentning amakivachchasi bo'lgan Abbos Mirziyoyev bugunda 20 ga yaqin MCJ'larning ta'sischisi. Bu kishining o'sha MCJ'lardagi umumiy ulushi bir necha million dollarga teng. Bu raqamlarni bugun internetdagi ochiq informatsiyalardan bemalol olish mumkin. Abbos Mirziyoyev haqida biz 2019 yildan buyon gapirib kelamiz. Nomin tumanida tadbirkorlik qilib yurgan bu yigit amakisi prezident bo'lgach poytaxtning eng ko'rkam rayonidan 1,5 million dollarga hovli sotib olgani haqida lavha qilgandik. Mamlakat prezidentiga qarindoshman deb qonunbuzarlik qilayotgan shaxslarga huquq tartibot organlari xodimlari ham tegina olmaydi, chunki pagoniga qo'shilib kallasi ham uchib ketishdan qo'rqishadi. Zomin Zafarobod klaster, Magic Black Oil MCJ'lari ustidan kelgan shikoyatlar bor.
ularda aytilishicha mana shu klasterlar milliard milliard mablag'larni o'zi bilan shartnoma qilgan fermerlarga bermayapti. Pulni so'rab borgan fermerlarga esa klasterning mas'ullari o'sha zomillik Alisherga boringlar, bu klasterni asl egasi o'sha Alisher deyishmoqda. Zomillik Alisher kim ekan deysiz? Alisher bu prezidentning yaqin qarindoshini o'gay o'g'li. Bizga aytishlaricha Alisherni oldiga uncha-muncha odam yaqinlasha olmaydi bugun. Kuni kecha uloqchilik qilib yurgan bu yigit bugun qo'riqchilar qurshovida o'tdi prezident singari yuradi. Alisher polvon azizga yuqori marramizga tanik 200 ming so'mga. Boydor akamizni mashhur ko'kati bilan azizlar. Ko'katda tashladi. Boydor akamiz dadalarining ko'kati bilan tanik 200 ming so'mga tarancha bilan tashladi. Alisher polvon Boydor akamiz o'l, aman bo'lsin. U bugun O'zbekistondagi katta biznes imperiyaning egasi, gaz va zapravkalar qiroli deb ataladigan To'ra boboning yagona merosxo'riga aylangan. Uning ikki o'gay ukasi sirli ravishda o'lim topgan. Men 2023-yilning bahorida Alisherning o'gay ukasi Sherzod bilan Baku shahrida uchrashgan edim. Men Sherzodni o'sha Jizzaxda ishlab yurgan paytimdan taniyman. Bakuda ko'rishib qolganimizda u menga akasi Alisher haqida gapirib, u meni bizneslarimni tortib olyapti deb akasi Alisher haqida juda ko'p ma'lumotlarni menga bergan. Va xayrlashar ekanmiz, Sherzod menga Alisher meni o'ldirib yuborishi ham mumkin degandi negadir. Shu uchrashuvdan 6 oy o'tar o'tmas Sherzodni sirli ravishda o'lim topgani haqida xabarlar keldi. Uning qanday vaziyatda o'lgani haqida keyin juda ko'p gaplar chiqdi. Keyinchalik ehtimol sizlarga bu haqda gapirib ham berarman. Demak, birinchi prezident Islom Karimov davrida jimgina aravasini tortib yurganlar bugun men prezidentni qarindoshiman deb barcha o'sha qizil chiziqlarni, qonunlarni bosib o'tishmoqda. Mamlakat prezidenti esa menimcha qarindoshlarini soni keskin ortib ketganini menimcha bilmaydi ham. Men prezidentning qarindoshiman deganlarni esa boya aytganimdek prokuror va militsiya xodimi ham surishtirib ko'rishdan qayiqadi. Rostdan ham qarindoshi bo'lib chiqsa o'lib ketmay yana deydi-da, indamay qo'ya qoladi. Negativ dasturi prezidentga qarindoshman deganlar haqida ancha vaqtdan buyon surishtiruvlar olib bormoqda. O'sha odamlarni ko'pchiligini prezident avlodiga umuman aloqasi yo'qligi, ularni shunchaki o'sha sharlatan, firibgar ekanini aniqlaganmiz. Lekin shundaylar ham borki, ular haqiqatdan ham prezident oilasiga qarindoshlik, qardoshlik rishtasi bilan bog'langan va afsuski turli shubhali voqealarda ularning nomlari aralashgan. Yaqinda negativ dasturiga bir xabar kelib tushdi. Unda aytilishicha, bir necha yil avval Jizzaxdagi Arnasoy paxtaqallar klasteriga tegishli bo'lgan 79 milliard so'm pul g'oyib bo'lgan. Surishtiruv boshlangan. Tergovni Jizzax viloyat prokuraturasi korrupsiya bo'limi olib borgan. Shu klasterning norasmiy rahbari bo'lgan To'rayev Dilshod ham so'roq savoliga tortilgan. Buni qarangki, tergov tugamasdan u Turkiyaga qochib ketgan. Shu yerda qator savollar tug'iladiki, ulardan eng asosiysi mana shu. Yirik miqdordagi pulni o'g'irlaganlikda gumon qilinayotgan shaxsning nega pasporti olib qo'yilmagan? Jizzax viloyat prokuraturasida ishlagan va ushbu tergov tafsilotlaridan xabar bo'lgan sobiq xodimga ko'ra, Dilshod To'rayevning ishiga o'sha siz u biz yaxshi bilgan prezident opasining qudasi O'ktam Mahmudjonov aralashgan. Ichki ishlar organlarida uzoq vaqt ishlagan O'ktam Mahmudjonov esa Dilshod To'rayevning dadasi viloyat ichki ishlar boshqarmasining uyushgan terrorizm va uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'lim boshlig'i Zoir Sharipov bilan bir vaqtlar birga ishlashgan. Zoir Sharipov o'g'lining qismatini yengillashtirish uchun o'zi bilan birga ishlagan sobiq militsiya xodimi prezident opasining qudasi O'ktam Mahmudjonovga dardini aytadi. O'ktam Mahmudjonov qanday harakat qilgan xabarim yo'q, lekin oradan biroz vaqt o'tgach Jizzax viloyat prokuraturasi Zoir Sharipovning o'g'li Dilshodni tergovga chaqirmay qo'yadi. Yana biroz vaqtdan so'ng esa Dilshod Turkiyaga chiqib ketadi.
Shu ishdan xabari bor xodimning aytishicha, Respublika prokuraturasining korrupsiya bo'limi boshlig'i Furqat Sattorovning shaxsan aralashuvi bilan 79 milliard so'mni o'g'irlashda asosiy gumondor bo'lgan Dilshod To'rayev jinoiy ishdan chetlatilgan. Oradan 4-5 oy o'tgach, 2023 yilning oktyabr oyida Respublika prokuraturasining korrupsiya bo'limi boshlig'i Furqat Sattorovning o'zi Davlat xavfsizlik xizmati nazariga tushadi va silliqqina ishdan bo'shatib yuboriladi. 2024 yilning bahorida Furqat Sattorovning qo'liga kishan solinadi va qisqa muddatda aytishlaricha Gvardeyskidagi hibsxonada ham o'tirib chiqadi. Keyinchalik uni yana qo'yib yuborishadi. O'g'irlangan 79 milliard so'mlik ishni yopilib ketishida asosiy rol o'ynagan bosh prokuraturaning mulozimi shu tariqa karyerasini yo'qotgan. Xo'sh, 79 milliard so'm klasterga tegishli pulni o'mirganlikda gumonlanib Turkiyaga qochib ketgan Dilshod To'rayev hozir qayerda? Aytishlaricha unga nisbatan go'yoki qidiruv e'lon qilingan. Uning qidiruvda ekanini bildiruvchi e'lonlar hozir ham qayerlarda deb turibdi. Biroq Dilshod To'rayevni aslida hech kim qidirgani yo'q. Chunki uning dadasi, sobiq militsiya mulozimi Zoir Sharipovning akaxoni, prezidentning qarindoshi bo'lgan O'ktam Mahmudjonov kerakli choralarni ko'rib qo'ygan. Dilshod To'rayev dam Turkiyada va dam Dubayda taralabedod qilib yuribdi. Aytishlaricha uning Turkiyadagi uyi o'sha turk davlat mulozimlari yashaydigan eng qimmat va qo'riqlanadigan mavzeda joylashgan. Dilshodning ayoli tez-tez O'zbekistonga kelib ketib yuradi. Qidiruvda ekani aytiladigan shaxsning ayolini hozircha birorta organ vakili chaqirib, uning eri haqida so'rab surishtirmagan. Shunday qilib O'zbekiston Respublikasi o'zining mustaqilligini 33 yillik bayramini nishonlamoqda. Bayram bu yil birlashsak vatanmiz shiori ostida bo'lib o'tyapti. Shior juda dolzarb va o'z vaqtida tanlangan, chunki O'zbekistonning kelajagi xavf ostida. Agar bugun xalq, el, ulus korrupsiyaga, byudjet talon-torojligiga, poraxo'rlik va nepotizmga qarshi kurash uchun birlashmasa, O'zbekiston degan yurt kelajakda parchalanib ketishi ham mumkin. O'zbekiston kelajagini yo'q qiladigan yana bir illat bor O'zbekistonda. Bu rahbar xodimlar o'rtasidagi yolg'onchilik. Har bir rahbar o'zidan yuqori turadigan rahbarga yolg'on gapirishi, hujjatlarni soxta raqamlar bilan to'ldirishi, qo'shib yozishi oddiy holatga aylanib bormoqda. Biroq bir rahbar o'zini sohasidagi kamchiliklarini, muammolarini o'zi bo'ysunadigan rahbarga ro'y-rost aytmaydi. Yashiradi, qo'shib yozadi. Masalan, prezident majlislarda yoki biron bir tantanada nutq so'zlaydi. Uning nutqidagi raqamlar va ko'rsatkichlarni eshitib ba'zan aqlim shoshib qoladi. Nusta hammasi joyida, hamma narsa yetarli, har sohada yutuqlar, xalq farovon va to'kis yashamoqda. Klasterchilik harakati bilan ham xuddi shunday bo'ldi. Yaqin-yaqingacha klasterlar haqida birorta rahbar tanqidiy fikr bildirmagan. Klasterlar rivojlanyapti degan informatsiya prezidentga olib kirilavergan. Qishloq xo'jaligi sohasi uchun mas'ul bo'lgan maslahatchi Shuhrat G'aniyev tomonidan tayyorlanib prezidentga berilgan bu ma'lumotlarda klaster xo'jaliklaridagi noxush holatlar yashirib ko'rsatilgan. Va buning natijasini ko'rdingiz. Klasterchilar o'z fermerlaridan milliard so'mlab qarzdorlikka kirib ketishdi. Sotib olishgan hosillarini pulini to'lay olmaydigan darajaga yetishdi. Qishloq xo'jaligida yuz bergan bu falokatni asosiy sababchilari o'sha maslahatchi, moliya vaziri va yana bir ikkita mulozimlar oxiri prezidentga bu haqda xat kiritishdi va prezident 29ta klasterni yopishga buyruq berdi. Hozirda aytilgan klasterlar tugatilyapti. Ularda milliardlagan pullar qolib ketgan fermerlar ko'chada yig'lab yurishibdi. Chunki ularning pullarini endi hech kim bermoqchi emas. Vaziyatni shu darajaga yetishida asosiy rol o'ynagan prezident maslahatchisi Shuhrat G'aniyev va bir nechta viloyat hokimlari endi kechasi qanday qilib tinch uxlashar ekan. Hosilni, pulini yo'qotgan dehqon fermerlarni qarg'ishlaridan ular qo'rqishmasmikin? Yolg'onlar va qo'shib yozishlar uchun yozishlar har sohada bor bugun O'zbekistonda. Mana yaqinda prezident Qoraqalpog'istonga bordi. U yerda prezident respublikani turli burchaklaridan kelgan tadbirkorlar bilan uchrashdi. Mayli, bu uchrashuv alohida mavzu va bu haqda keyinroq
alohida ko'rsatuv qilish niyatimiz bor. Prezidentning Qoraqalpog'istonga safari haqida matbuotda chiqqan mana bu xabar meni diqqatimni tortdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli tumanidagi Juzumbog mahallasida bo'ldi. O'sha mahallada Orol Agro degan MCJ yoshlar uzumbog'i tashkil etgan ekan. Xabarda uzumbog'i 40 kishiga 25 sotixdan bo'lib berilgani aytilgan. Qisqasi davlat rahbari uzum bog'iga borib, o'sha yerda dehqonchilik qilayotgan yigit-qizlar bilan suhbatlashibdi. Prezident matbuot xizmatini o'sha uchrashuv haqidagi xabariga ilova qilingan fotosuratlar mening diqqatimni tortdi. Rasmlarda prezidentga yetilib pishgan uzum mevalarini turli navlari taqdim qilinayotgani ko'rsatilgan. Shunday uzumlarki, ko'rib ko'zingiz quvonadi. Prezidentga bir tarelkada uzum mevasini ko'rsatayotgan yigitni tanigan bo'lsangiz kerak. Bu yigit Nurali Abdullayev, O'zbekiston bog'dorchilik va issiqxonalarni rivojlantirish agentligining rahbari. Fotosuratlarni ko'rib menda paydo bo'lgan savollar mana shunday. Bog'dorchilik agentligi rahbarining prezidentga Qoraqalpog'istonda uzumlarini ko'rsatishi nimani anglatadi? Bu uzum mevalarini Qoraqalpog'istonda yetishtirdik. Mana shu siz turgan Juzumbog mahallasida yetishtirildi bu uzumlar deganimi bu? Qoraqalpog'istonning Kegayli tumanida uzumzorlar barpo etilibdi, aholiga bo'lib berilibdi, bu juda ham yaxshi. O'tgan yili ekilgan uzumlar mana shunday meva berishni boshladi deganim endi bu. Bir uzum mevasi o'rtacha 4 yilda hosilga keladi. O'zbekistonda bog'dorchilik va issiqxonalarni rivojlantirish agentligi tashkil etilganiga endigina 5 yilcha bo'ldi. Demak, Kegaylining Juzumbog mahallasidagi uzumzorlar 5 yil avval barpo etilgan bo'lib chiqadi shunda. Juzumbogdagi uzumzorni Orol Agro MCJ tashkil qilgan ekan. 200 milliard so'm ustav fondiga ega bo'lgan bu MCJni o'zi o'tgan yili dunyoga kelgan. Kegaylini Juzumbog mahallasi uzumzor ham o'tgan yili barpo qilingan. Shunday ekan, hali mevaga kirmagan uzumzor oldida nega prezidentga yashiklarga chiroyli terilgan uzum mevalari ko'rsatilyapti? Prezident ham bilmaganmi o'sha uzumzorlar hali beri mevaga kirmasligini? Qo'shiqchi G'iyos Boytoyevni alda meni aldagani uzum yaxshidir degan ashulasi bo'lardi. Menimcha prezidentga ham uning atrofidagi mulozimlarni aldovlari yoqsa kerak. Aks holda u kishi o'ziga olib kirilgan har bir ma'lumotga chuqur izoh so'ragan bo'lardi. Har bir raqam ortida kimlar, nimalar turganini qat'iylik bilan surishtirgan bo'lardi. Hokimlar orasida uzumzorlar barpo qilish keyingi 5-6 yilda modaga kirdi. Bu borada ayniqsa Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov hammadan o'zib ketgan. U kishi tashkil qilgan avval Namangandagi, keyin esa Farg'onaning Oltiariq tumanidagi o'sha adirlardagi ming-ming gektar uzumzorlarni shaxsan prezident kelib ko'rgan va Bozorovni maqtab ketgandi. Hozir o'sha uzumzorlar qarovsiz yotibdi, milliard-milliard mablag'lar havoga uchdi. Yo'q, menimcha havoga emas, aniqrog'i hokim va uning hamtovoqlarini cho'ntagiga tushdi. Prezident ahmoq emas, u kishi o'ziga ko'rsatilgan har bir obyektni xotirasini bir chekkasiga yozib qo'yadi va vaqti kelib o'sha tegishli mulozimlardan uning hisobini so'raydi. O'z janob Bozorov, Oltiariqdagi 2000 gektar yerdagi uzumlari mevaga kirgandir. Qani hosil qancha bo'ldi va qayerlarga eksport qilyapsan degan savolni beradi bir kun prezidentga o'sha hokim Bozorovga. Bozorov esa Oltiariqdagi adirlikda barpo etilgan uzumzor haqida chiroyli raqamlar yozilgan chiroyli hisobotni prezidentga o'qib beradi. Ya'ni prezidentni aldaydi. Aldalishni juda yaxshi ko'radigan prezident esa unga ishonadi. Bu holat kecha yoki ilgari kuni paydo bo'lmagan. Yolg'on hisobotlar, qo'shib yozishlar O'zbekistonda ancha yillardan buyon davom etib keladi. O'zbekiston iqtisodini oqsayotganini asosiy sabab ham shu: elektr energiyasi yetishmasligi, dehqonlarning o'z hosilini pulini darhol ololmasligi, ta'limdagi, tibbiyotdagi fojialarning sabablari ham shu: qo'shib yozish, yutuqlarni bo'rttirib ko'rsatish, tizimli aldoqchilik va korrupsiya. Va mana shu illatlarni rivojlanib borayotganiga davlat rahbarining keskin choralar ko'rmasligi.
Shunday qilib O'zbekiston bog'dorchilik va issiqxonalarni rivojlantirish agentligi rahbari Nurali Abdullayevga mana shu savolimizga javob berishini so'rab qolamiz. Siz Kegayli tumanida prezidentning qo'liga tutgan uzumlar o'sha yerdagi uzum bog'ida pishganmi yoki o'zingizga qarashli Namangandagi bog'dorchilik xo'jaligidan olib borilganmi? Va mas'ullarning barchasiga bitta savol. Prezidentni chalg'itadigan mana shunday g'oyalar qayerdan keladi? Kallalaringizga sizlarni. Bugungi ko'rsatuvni, bugun aytgan gaplarimizni tasdiqlovchi bir xabar bilan yakunlayman. Prezident shu yilning iyul oyida yig'ilish o'tkazib, unda bir qator amaldorlarni ishdan olib tashlagandi. Ular orasida Namangandagi Mingbuloq tumani hokimi Nurshod Xudoyberdiyev ham bor edi. Prezident bu amaldorni o'z faoliyatida yo'l qo'ygan jiddiy kamchiliklari sababli ishdan quvgandi. Va mana kuni kecha Mingbuloq tumani sobiq hokimi Nurshod Xudoyberdiyevni Namangan viloyati qishloq xo'jaligi boshqarmasi boshlig'i etib tayinlangani haqida xabarlar chiqdi. 2020 yilda mana shu Nurshod deganlari fermerlarni haqorat qilgani uchun jarimaga ham tortilgandi. Mana endi u oddiy tuman hokimi emas, Namangan viloyatini butun qishloq xo'jaligini nazorat qiluvchi boshqarmani boshlig'i. Nurshod Xudoyberdiyevga xudo berdi. U avval bitta tumandagi fermerlarni haqorat qilgan bo'lsa, endi katta viloyatdagi fermer va dehqonlarni onasidan so'kishi mumkin. Prezident noma'qullarni ishdan olaveradi, mahalliy hokimlar esa ularni pulini olib, boshqa lavozimlarga qo'yaveradi. Mustaqillik bayramingiz muborak bo'lsin, O'zbekiston ahli.